Qo'ychirchiq tumani teplitsadan kirish Surumda. Tinmasdan Xitoy mashinalari man musor tashiydi. Ko'cha chang, to'zon. Bitta ko'chani yopishsa bizni ko'chadan yurishadi, bizni ko'chada sal kamayib qolsa ularni yopgan bo'ladi. Biz to'polon qilsak, buttan kamayadi, daryodan yuradi. Bu Chirchiq daryosining bo'yiga tinmasdan kirib chiqishi uradi. Musor olib kirishadi, yana bir balo battarini. Bu Qo'ychirchiq tumani, Toshkent viloyati Qo'ychirchiq tumani hokimiyat sal e'tibor beringlar. Qachon nima qilish kerak endi bu yo'lni yopib qo'yish kerakmi? Odam xalq o'rtaga chiqib, qo'l ushlashib. Mana Gurzoyli tinmasdan chang, to'zon mana teplitsaga kirish, betonga katta katta kalsovoydan teplitsadan kirishdagi ko'cha. Necha bor bordik Toshkent viloyati hokimiyati boshqaga umuman e'tibor yo'q. Chang to'zon. O'zingizlar bir kechki payt bir yarim soat bir soat mana qaranglar mana kirib ketayotganini bitta kichkina ko'chaga kirib ketayotgan. 1 minutda 3-4 martadan 3-4 ta mashina kiradi. Mana shalanda ishi bormi yo'qmi kirib ketaveradi mana Qashqadaryoniki. Butun respublikaniki shu ko'chaga kirib chiqadi. Chirchiq daryosida nima tilla topilganmi? Ketdi, beton ham o'zi ham ketdi mana orqasidan. Sal e'tibor beringlar bunga.